Assalomu alaykum aziz do'stlar. Sizlar bilan doimgidek Joni Us kanali va mendan yangi video. Bugungi videomizda sizlar bilan ko'pchilik qo'shiladigan skillarning aniq chiqish sanalari bilan tanishib o'tamiz. Bulardan yana M9, M10 Royal Pass'ning chiqish sanalari, klassik kezlar ko'tariladigan, Yumpi ko'tariladigan M16 A4 kabi skillarning chiqish sanalarini aniq birgalikda ko'rib o'tamiz. Videoni boshlashdan oldin kanalimga obuna bo'lishni va yangi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmanglar. Biz esa boshladik. Trilleriga gap bo'lishi mumkin emas. Nima uchun M16 A4? Nima uchun M416 emas degan savollar ko'pchiligimizda tug'ilishi aniq. Lekin shunchaki bomba skin gap bo'lishi mumkin emas. Skinga gap yo'q. Bu bilan birgalikda bunaqangi kostyum va bosh kiyimni ham ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Legendarni tarzda bu yerda taqdim etilgan ushbu skinlar. Lekin M16 A4 vobshe bomba skinlardan bittasi bo'lishi aniq. Bu bilan birgalikda bunaqangi shlemni ham ko'rishimiz mumkin. Shlemi ham oddigina ekan, faqat kraska berilgan shlem ekan, unaqa qo'shimcha hech qanaqangi nimalari, teksturalar bilan ishlov berilmagan. 10-chi Royal Pass'imiz bizni 20 aprelga to'g'ri kelar ekan. 20 aprel kuni bizga yangi M10 Royal Pass'i qo'shiladi. M9 Royal Pass'i esa bizga 22 mart kuni kirib kelar ekan. Albatta, ajoyib. Trailerda har xil o'sha oldingi sezonlarda bo'lgan eventlarni taqdim etishgan, trailerga ham gap bo'lishi mumkin emas. Demak, M10 Royal Pass skillarni ko'rib o'tamiz. Full kostyumi bu Powerman, Oshpas, qanaqadir Oshpas, Infernal Chef deb yozilgan Oshpasga gap bo'lishi mumkin emas. Full kostyumi ajoyib. Bundan tashqari bu birinchi uroming kostyumi, shlemi birgalikda taqdim etilgan. Yana akem uchun ham skin bu yerdan joy olgan. Kechagi videomi, o'tgan videoda men aytib o'tgandim, bu skinlar to'g'risida ko'proq ma'lumot bergan edim. Shunchaki hozir chiqish sanasi bilan yana bir bora ko'rib o'tamiz. M16 A4 uchun prostokina skincha. Bundan tashqari bunaqangi rugzak uchun skin bor. Uzi Jenski o'sha personajga mos ravishda tayyorlangan bu nimalar. Xo'sh, bundan tashqari Brilok prostokina Brilokcha bu yerdan joy olgan granata. O, bahor nafasini berib turuvchi granata bu yerda taqdim etilgan ekan. Demak, bundan tashqari yana samolyot uchun ham skin bu yerdan joy olgan. Albatta, ajoyib samolyotlardan bittasi. Endi standartni samolyotda ja teksturalar bilan bomba qilib tashalmagan Bolimin Rogush Imp deb nomlangan bunaqangi ruletkani ko'rib o'tishimiz mumkin. Bu ruletka bizga 30 aprel kuni qo'shilar ekan. Yaxshi. Demak, o'sha tematikaga, pubg tug'ilgan kuniga mos ravishda bu skillar tayyorlab chiqilgan. O'shanaqangi qirmizi, fioletviy ranglardan ancha buncha foydalanishgan. Bu yerda Mosina uchun ham skinni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Mosinaga gap bo'lishi mumkin emas. Shlem ham o'shanaqa sho'xchalik, yaxshi animatsiyasi yo'q ekan. Bu shlema unaqa animatsiyalar bilan qo'shishgan edi, albatta yaxshi bo'lardi. Grena, granata uchun skin bunaqangi nimani ko'rishimiz mumkin. Yana bundan tashqari smoke uchun ham skinni bu yerda taqdim etishgan va parashyut. Xo'sh, parashyut ham oddigina bo'limini nima qilib ishlangan, to'liq kraska bilan ishlov berilgan. Yaxshi. Aurora Spin ruletkasini birgalikda ko'rib o'tamiz. Bu ruletka 22 mart kuni bizga taqdim etiladi. Ajoyib mifichiy kostyumi, oldin chiqqan qaysidir kostyumga o'xshab ketadi bu kostyum. Qaysi kostyumligini agar kim esda bo'lsa, albatta komment yozib qoldirishni unutmanglar. Shlemi ham vobshe bomba ekan, murku animatsiyalar bilan birgalikda. Dahshat. Gap yo'qligi.
Demek turizm olucu. Özge yarış albatta tortuşları, numaları bor, gap yok, zor. Cüdüm, acoyu. Demek ikinci premium case'imiz bizde neçin senage 12 aprilge doğru gelir eken. Demek bunun kostümleri jenski personajı için moslaştırılgen kuyonca Rabbit Bunny Friends deyip nomlangen, kuyonun dostları deyip nomlangen. Cüddeyem gereksiz skilllerini takdim etken gap yok. Skarelka uçun skin bor, şilemeyem şu kuyon bilan. Rükzegem şu kuyon bilan gap yok. Süper tarzda işlengen. Zor bo'limini nima deydi? Premium case bu bahorga moslashtirilgan. O'zi umumiy nima aprel may oylari polli bahorga moslashib ketadi. Qo'sh quyonni terisidan tayyorlangan mototsikl desak adashmagan bo'lamiz. Zo'r. Shilema. Shilema ham o'ziga mos ravishda o'sha quyonga moslashtirib chiqarilgan. Zo'r. Bu ruletkami, nima, ruletka emas, premium case. Premium case'ga albatta gap bo'lishi mumkin emas. Вообще super muper dahshat. Keyingi klassik case'imizga qo'shiladigan narsalar 7-may kuni qo'shilar ekan. Bunaqangi o'sha Riot Handler nomlangan tematik asosda qo'shilar ekan. Albatta ajoyib ryukzak menga to'g'risi ko'proq yoqdi. Nimasi agar mujsko personaj uchun chiqarilganda agar skilllari qolgan ham mana shu kostyum bilan bosh kiyimi albatta zo'r bo'ladi. Bundan tashqari Vector uchun ham ajoyib skilllardan bittasini taqdim etishgan. Vectorga ham gap bo'lishi mumkin emas. Lekin bu yog'i jenski personaj uchun bo'lib qolgan вообще unchalik yoqmadi. Yumpi bilan bo'ladigan case'imiz demak 22 aprelga to'g'ri kelar ekan. Yumpi bilan ko'tariladigan Yumpi bilan bunaqangi yana kostyumlar, shilemlar, shilem bo'ladim yo'q, bilmadim. Xo'sh, bosh kiyim bor ekan, maska bor ekan, kostyum va ryukzagi bor ekan. Albatta, xo'sh, Yumpini o'zi zo'r, ryukzagi ham albatta ajoyib ekan. To'g'risi, ryukzagi menga juda ham yoqdi. Anchadan beri qilinmagan yangiliklardan bittasi ko'tariladigan skvarada bilan bo'ladigan yangi ruletka yoki case. Anig'ini bilmayman, ko'proq bu ruletkaga o'xshayapti. U bilan birgalikda bosh kiyim, kostyum jenski personaj uchun ekan va aug uchun albatta ajoyib skillardan bittasi taqdim etilgan. Va u bilan birgalikda yana svetovaya granata uchun bir skin berishgan aslepka uchun. Zo'r gap bo'lishi mumkin emas. Demak, bugunga sizlar uchun tayyorlagan video shundan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni, yoqmagan bo'lsa dislike bosishni unutmanglar. Kelasi videolarda, streamlarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar.